Menem seni çömürsem ben. Bundan bir an seni fakat Baktiyor görsem değil ben. Hayır. Sabır, adil. Doğrusu ne değil. Artıkça nişanı kim asıp koyken bölüşü mümkün. Meni osib qo'ygandim. Bajonadi. Ha, farhodiga menga kuyov jo'ra bo'ladi. Nahotki. Unda Mardona opa menga dugonalik qiladilar, a? Nima desanglar shu. Juda yaxshi, bo'lmasam kelishdik. Bo'ldi. Xo'sh xizmat. Kelishimdan maqsadim shuki, uzr so'ramoqchi edim. O'sha kuni o'zimni tuta olmay qoldim. Kechqisi yo'q. O'sha kuni men ham Oğlunuzga nisbatan ozgina qattiqqo'llik qildim. Kechirasiz. Hozir pokichilaringizni bir yig'saysiz, ularga shuni e'lon qilib qo'yadi. Bo'ladi, bo'ladi. Qani bolalar, saf tortinglar. Qani bolalar, saflaninglar. Yarim aylani bo'lib turinglar. Chaqqa-chaqqan. Saflaninglar. Xo'sh. Hurmatli pokichilar. Barcha sportchilarimiz qatori sizlar uchun ham o'ta mas'uliyatli davr boshlandi. Orangizdan bir necha bokschilar mas'uliyatli musobaqalarda kollejimiz sharafini himoya qilishadi. Xo'sh. Shunga tayyormisizlar? Tayyormiz. barakalla, yashanglar. Hozir men o'sha musobaqalarning qaysi birida kim qatnashishini e'lon qilaman. Tushunarli. Xo'sh. Qilishib Shahboz. Soyibov Muhammadali. Shorahimov Sardor. Bular respublika ochiq musobaqalarda ishtirok etishadi. Bizda zo'r bo'ldi. Xo'sh, O'tkir Ismoilov. Shobahrom Shoyunusovlar esa men O'zbekiston Kubogi musobaqalarida qatnashadilar. Qolgan o'quvchilar esa bu yilgi yoshlar o'rtasida o'tkaziladigan shahar birinchiligiga tayyorgarlikni boshlayapti. Xo'pmi? Tabriklaymiz. Endi gapimda yigitlar, shoshmanglar. Diqqat, diqqat. Mana shu musobaqalarda Hammangizga omad yor bo'lsin. Rahmat. O'quvchilar, umid qilamanki, mana shu musobaqalarda murabbiylaringiz tomonidan bildirilgan ishonchni albatta oqlaysiz. Musobaqalarda kuchingizni ko'rsatasiz degan umiddaman. Omad sizlarga yor bo'lsin. Yigitlar, mana siz bilan biz orziqib kutgan damlar keldi.
ertaga respublika o'smirlar va yoshlar terma jamoalari o'quv mashg'ulotlarida qatnashadiganlarni ro'yxatda menga beriladi. Ayrimlaringiz esa boshqa turli futbol jamoalariga borib, tajriba va mahoratlaringizni oshirasizlar. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli. Sizlarga yana nima deyishim mumkin? Janglarda omad yor bo'lsin. Rahmat ustoz. Endi mashg'ulotlarni davom ettiramiz. Hozir boshda to'p uzatish mashqlarini bajaramiz. Tushunarlimi? Tushunarli ustoz. Qani hamma mashg'ulotga. Ketdik. Tushunarli. Hop. Safar, Dilshod, labbay. Yoqqa kelinglar. Labbay ustoz. Yoqqa kelinglar. Sizlarni shahar yoshlar terma jamoasiga tavsiya qildik. Shaharga. Dilshod, eshitdingmi? Shaharga. Rostdan ustoz? Sizlardan umidim katta. Aha. Yuzimizni yerga qaratmaysiz, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Ustoz, labbay. Yuzingizni yerga qaratmaslikka va'da beramiz. Aha. Baraka. Qani ketdik. Rahmat, rahmat ustoz. Yugurlaring. Eshitdingmi? Shaharga. Taxtini ko'rish nasib etsin. Baxtli, saodatli bo'lgin ola qizim. Barno, qizalog'im. Omadingni bersin iloyo. Qizlar, qayerga shoshyapsizlar? Assalomu alaykum, kim edi? Vaalaykum assalom. Bizni tabriklang, yoshlar chempionatiga ketyapmiz. Ye, tabriklayman qizlarim, tabriklayman. Ha, hammanglarga zafar yor bo'lsin. Yaxshi boringlar. Rahmat, ota. Ana. Nima qilib turibsizlar? Teşkirlerini dersine! Et tekke saltaylar! Ders payette bunların tümüşüne! Kıyada konuşu mümkün ha? Hey buldu veyke, buldu veyke, bol diye! Ha, teşkirlik mi? Yugurup kapsız? Uhtamak mıydık? Korumayısın mı, nima bu kanını? Nimanı koruşum gerek, nima buldu? Yok aldı! Niye? Nima yok aldı? Uhtamak mıydık? Toplarımız yok aldı! Nima yok aldı? Toplar yok! Yemeğe karayın ki! Bu kanakası, bütün başlı topunu yok atsayız, bolalarınız raketkelerini yok atsa, endesi toplarını yok atıp oturupsuz. Uyatmaz mı ki? Karasayız bu muydu mu? Varın top gelin. Topamız, hoş topamız. Topamız, topamız. Ve or geldim. Thank you.
Okta Mahmudiş! Ha? Okta Mahmudiş! Ne mi oldu? Toptum! Ne mi? Ne mi toptuz? Toptum! Bana! Bana hamma tuzları toptum! Hatta ki ortağı bile toptum! Ay buldu o iki, buldu o iki. Odam podam masakensiz. Süyüsü bir ara yürey! Okta Mahmudiş tuzları topuldu! Sen nima uchun uyda turmay? Yotoqxonada bolalar bilan yotishingni bilasanmi? Uy joying bo'la turib, kafeda ovqatlanishingni-chi? Bularni hammasini men nima uchun qildim? Hech o'ylab ko'rdingmi? Men seni otayman. Seni katta hayotga mustaqil qadam qo'yishingni xohlayman. Direktör o'rinbosarining o'g'li manman emas. Haqiqiy inson bo'lishini xohlayman. Xo'sh, bunga javobim. Sendan nima oldim? Sen meni sharmanda qilding, o'g'lim, sharmanda. Yil davomida butun kollej o'quvchilari nishonlarni yig'ib adolatli g'alabaga erishdi, o'g'lim. Sen bu ishonchni yo'qqa chiqarding. Endi hamma. Ha, u direktor o'rinbosarining o'g'lida. Unga hamma narsa mumkin-da deyishadi. Yo'q, dada. Nima yo'q? A, nima yo'q, gapir. Dada, meni kechiring. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Men uni topa olgandim. Lekin qaytarib berishga esa qaytarib berishga esa xo'sh. Qaytarib berishga esa kuching yetmadi. Shundaymi? Qaytarib berishga kuching yetmadi-yu. Tunda mening stolimdan nishonlar osiladigan burchakni kalitini olishga qurbing yetdi. Shundaymi? Bilasmi, dada? Men kecha tuni bilan uxlolmadim. Men endi bir umr uxlolmasam kerak. Gapirishga, tushuntirishga ruxsat bering, dada. Xo'p. Men qilgan ishimdan afsusdaman, dada. Aybimni ham tushunib yetdim. To'g'ri. Men nishonni qaytarib berishga kuchim yetmagan bo'lsa ham, lekin
kursdoshlarim oldida kechirim so'rab aybimni tan oldim. Hozirgi ahvolingda bu yagona to'g'ri yo'l bo'ldi. Dada, iltimos. Ana shu nishonni olib tashlaylik. Sen meni oğlumsan. Men seni canımdan ortiq yaxshi ko'raman. Lekin men seni bunaqangi ishlarga ko'nikib qolmasligingni xohlayman oğlum. Bo'ldi. Gap bunday. Sen menga va'da berishing kerak. Va'da? Ha. Agar sen yana bir marta shu hayot yo'lingda yolg'on ishlatib, odamlarni aldasang, hech qachon meni oldimga dada deb kelmaysan. Xo'p bo'ladi. Va'da beraman, dadajon. Men seni yaxshi ko'raman. Barakalla o'g'lim. Men ham sizni yaxshi ko'raman, dada. Rahmat. Rahmat, barakalla. Men senga ishonaman, o'g'lim. Bugun so'nggi darsimiz. Mana sizlar yil davomida dunyoda eng qiziqarli bo'lgan kimyo fanini o'rgandinglar. Esinglardami? Birinchi darsimizda o'quv xonasini portlatib yuborishimizga sal qolgandi. O'ylaymanki, qayta bunday xatoga yo'l qo'ymaysizlar. O'shanda fosforni ko'p qo'shib olgan ekanmiz-da, ustoz. Ha, barakalla. Mana endi nimani ko'proq qo'shish, nimani kam qo'shishni ham o'rganib oldinglar. Xo'sh, endi bundan keyin o'ylab ish qilasiz deb o'ylayman. To'g'rimi? Bilamiz, ustoz. Qashikkoni ko'proq qo'shamiz. Barnoxon bozorimi? Siz imtihonlarga astoydil tayyorgarlik ko'rayotganga o'xshaysiz-a? Bu gap barchangizga ham tegishli. Astoydil tayyorgarlik ko'rmasangiz, mendan muruvvat kutmanglar. Hatto ikki baho olib, yoz bo'yi qayta imtihon topshirishlaringiz ham mumkin. Gapim gap. Meni yaxshi bilasizlar-a? Shuning uchun jiddiyroq tayyorgarlik ko'raveringlar, bolalar. Xo'pmi? Assalom. O'tiringlar. Hurmatli o'quvchilar, sizlarni yil yakuni bilan tabriklayman. Nazorat ishlarini tekshirdik va biz quyidagi natijalarga erishdik. Ranoxon, nazorat ishlarini tarqating. Oho, menda 5. Menda 4. Menda 5+.
Meniki eng zo'ri. Ustoz, ha? Nega menga 3 qo'ydingiz? Axir xatolarim unaqa ko'p emas edi-yu. Xatoingiz kam bo'lgani uchun ham 3 qo'ydim-da. Bo'lmasa 2 qo'yardim. Nima, endi meni yillik bahoyim 3 chiqadimi? Albatta. Agar yil davomida astoydil o'qib, yaxshi harakat qilganingizda yaxshi baho olardingiz. Hech qisi yo'q. Kelgusi yili bu bahoni 5 ga aylantirishga astoydil harakat qilasiz. Savollar yo'qmi? Yo'q. Yaxshi. Hayır maktabim. Hayır maktabim. Hayır sevgilim. Hayır sevgilim. Meni tashlab ketma. Asal go'zalim. Ana shunday. Sevgilim. Hayır go'zalim. Hayır maktabim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hayır sevgilim. Ana shunday. Hayır maktabim. Hayır go'zalim. Voy voy yong'in, tez-tez yuring, tez yuring. Mahbub opa, bo'lib qolgan nima yonda? Voy, tez-tez. Voy, qayerga ketib, voydod, voydod. Yana nima yonda? Qani, qani qayer yonyapti? Qani ko'rsat. Mana, mana, mana. Voy, nima bu? Voy. O'takam yording-ku. Uf, baxtli bo'g'ur, voy qisishmagur, bu nima? Bu syurpriz. Mendan sizga sovg'a, mehribon opa jonim. Rostini? Bugun barcha o'quvchilar o'z ustozlarini tabriklashadi. Men ham sizni tabriklayman, ustozim. Voy, buni go'zalligini qaragin. Voy, rahmat, Zilola. Siz men ustozimsiz-ku. Rahmat sizga. Ha, bu yerga rasm yopishtirish mumkinligini qayerdan bilding? Bildim-da. Shunga o'xshab doim kelishgan. Chiroyli bo'lishini orzu qilaman. Lekin siz undan ming chandon go'zalsiz. Rostdanmi? Chiroylisiz. Voy, rahmat, Zilola. Xo'sh. Zulfiyaning she'rini kim yodlab keldi? Qani Dilshod? Marhamat. Eshitamiz. Men haliga yaxshi yodlamagandim. Qalb bo'lganda yiroqda iroda ekan ojiz. Ko'pchilik shu atrofda. Ammo men yakka yolg'iz. Yana. Xo'sh. Shu qolganini eslolmayman. Tushunarli. Juda ham yaxshi, o'tiring. 3. Nima? İltimos, Dilnor opa, faqat 3 qo'ymang. Ertaga albatta yodlab kelaman. Afsuski kech bo'ldi. Bugun oxirgi darsimiz. Yaxshilab tayyorlading. Keyingi yil yana so'rayman. O'tiring. Ey, yana 3 bo'ldi. Hammadan ham senga qiyin bo'ldi, Dilshod. Endi dadang bilib qolsalar nima qiladilar? Nima qilardilar? Yoz bo'yi she'r yodlatadilar. Jim. Bo'ldi, qani hamma tinchlanib olsin-chi. Hozir hammangizdan so'rayman. Ana o'shanda ko'raman ahvolingizni. Qani? Kim yana yoddan aytib beradi? Qani Sobir, sizdan eshitaylik-chi? Hijroning qalbimda, sozing qo'limda. Hayotni kuylayman, chekinar alam. Tunlar yodimdasan, kunduz yonimda. Men hayot ekanman, hayotsan sen ham. Bale Mavlono. Qoyil. Qoyil. Juda ham yaxshi. O'tiring. Oxirigacha yodlamagan bo'lsangiz ham, ifodali o'qiganingiz uchun to'r. Hop, mayli. Hammaga ruxsat. Rahmat. Hay. Bo'l, bo'l, tez-tez bo'l. Kirib, men yerimda. Akbar, bo'l og'a. Tez-tez yur.
Dilnur opa. Ha, Sabir. Men sizdan xafa emasman. Bir umr sizni unuta olmasam da hammasini tushunaman. Shuni bilingki, men sizni hamisha baxtiyor ko'rishni istayman. Rahmat, Sabir. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Sabir. Sen biznikiga tez-tez mehmonga borib tur, xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Xayr. Sen orzuyun gelsin, çimpiyon ey martuklon ey sindatun.